Qadirli obunachilarimiz, sizlarga bundan ancha oldin uy sharoitida tuvakka pomidor bilan badaringni ekishda tajriba qilib ko'rgandik. Mana tajribamiz natijasi ko'rishinglar mumkin. Mana hammasi gullab meva solyapti. Mana Allohga shukr, mana zo'r. Batareyalarimizni ancha qusib oldim mana. Ko'rishinglar mumkin. Mana. Mana bu tomonda ham. Hammasi gul. Mana o'sib chiroyli qilib baylab qo'yildi. Endi beqarab meva solib o'sib ketaveradi. Xo'p, endi bunga ham ashu aytganimizdek, hali aytib o'tganimdek, xuddi shu o'g'itdan qilib tayyorlab ko'ryapmiz. Bunga ham oldin Gerkules gumen dorisidan bergandim, o'g'itli qilib yaxshi natija bergan. Mana shu natijasi, mana hozir ko'rishinglar mumkin, mana shu holat shu. Endi bunga ham tayyorlaganimiz troja bilan shakarda aralashtirganimiz, bunga ham xuddi shu doridan o'g'itdan qo'yaman. Qani buni ham natijasi qanaqa bo'lar ekan? Natijasini ko'rgilar kelsa, agar kanalda kuzatib turinglar, natijasini unda xohlasa ko'rsatib o'tamiz. Mana qiziqqanlar bo'lsa yozib yuboringlar kommentariyada.